Men taksi qilaman, ko'chada taksi qilaman. Tirikchilikka chiqaman har kuni erta bilan. Bir kun 3 ta yigit o'tirdi mashinamga. Falon joyga olib borib qo'yasan dedi. Pulini kelishdik. Aytilgan joyga olib bordim, tashadim, tushirdim, pullarini oldim. Ularni olib tashab jo'nadim. Bir qancha masofaga keldim. Orqaga bunda sidinaga qarab qolsam, barsetka qolib ketibdi. Boyagi yigitlarni barsetkasi qolib ketibdi. Olib qarasam, ichida pechat, shtamplar 160 ming so'm. Endi o'sha paytda katta pul 160 ming so'm, 170 ming so'm pul. Keyin plastik kartalar 1-6 ta 7 ta. Shunaqa ichimga bir og'riq kirdi. Darrov razvorat qilib boyagi yigitlarni tushirgan joyga borsam, yigitlar yo'q. Eng yomoni yuzini siymosi ham esimda qolmagan. Bir ko'rib, "Ey, siz deya olmayman, shunaqa darajada." Yo'lda yuraman, 2 ta 3 ta yigitlarga qarayman, o'xshab qolarmikin, shumasmikin deb uni qidiraman, buni qidiraman. 3-4 kun qidirdim, yo'q topolmadim. Birdaniga to'satdan sog'lom onam kasal bo'lib, reanimatsiyaga tushib qoldi deydi. Onamlarni больницаga yotqizdim. Taksi qilaman, topgan pulimga dori-darmon tashiyman, yana yo'lma-yo'l qidiraman, boyagi yigitlar uchrab qolarmikin, omonatini bersam. Yo'q. Bir do'stimga dardimni aytdim. Shunaqa muammo bo'lib qoldi. Bir yigitlarning omonati meni mashinamda qolib ketdi. Topolmayapman, nima qilsam ekan desam, xohlagan bankka kirgin o'rtoq, plastigini bersang, o'sha plastikdan uni nomerlarini topib beradi deb maslahat. Darrov yugurib plastik kartani bersam, menga topib berdi, nomerini telefon qildim. Telefon qilsam, 3 ta yigitning 2 tasi umidini uzib bo'lgan ekan. Bo'ldi endi, pechatlarni o'zgartirib o'rish kerak, seflarni qulupini buzib